Shayxontohur tumani Labzakda joylashgan ushbu kvartiramiz sotuvga chiqqan. Kiraverish xullas zal mana shunaqa katta zal. Lokatsiyasi super lokatsiya do'stlar. Bu yoq mana kiraverish. Bu yoqda spalni. Ko'rishlar mumkin. Shunaqa holatda. Ha, bu yoqda tualet, vanna. Bu yoqda oshxona. Hamma informatsiyalar do'stlar videoda yozilgan nomerlarga telefon qilsanglar hamma ma'lumotlar beriladi. Xuddi shu kvartirani yonida mana bitta pod'ezd yonida shunaqa 4 xonali kvartira bor. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda mana zal. 4 xona, 3 xona qilingan. Mana shu xona bo'lingan xullas, bitta katta xona qilingan. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda oshxonasi. Tualet. Vanna. Va bu yoqda ham bitta spalni. To'liq ma'lumotlar videodagi nomerlar orqali olishinglar mumkin do'stlar.